Tezkor haber. Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun soat 9:00 dan xalqaro trassalar bo'yidagi hamda qator viloyatlarda gaz zapravkalar faoliyati tiklanadi. Faqat gaz ta'minot tiklanishi davom etayotgan Toshkent, Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida gaz quyish shoxobchalari ishlamaydi. Ertadan mamlakatdagi barcha gaz zapravkalar faoliyati qayta tiklanishi rejalashtirilmoqda. Energetika vazirligi. Videomizga tarqalishi uchun bir dona like tugmachasini bosib qo'ying va albatta yaqinlaringizga ulashing.